Сенсорный telefon ishlatasiz, ikkinchisiga nima telefon olsam ekan deb o'ylab o'tiribsizmi? Hozir ko'pchilik ikkinchi telefonga Perfectum kompaniyasini telefonlarini olyapti. Bilasiz, Perfectum O'zbekistonni qaysi shahar yoki tumanda bo'lishingizdan qat'iy nazar связь iga gap bo'lishi mumkin emas. Faqat bu narsa, bilasizlar, albatta telefonga ham bog'liq. Shuning uchun sizga LG 430 telefonlarni maslahat beramiz. Bitta ko'rasizlar, dizaynni qaranglar, dizaynni karbon, chetlari qora, kollaboratsiya qilingan. Xuddi shu ko'rinishda chetlari nikelligi ham bor. Nima deyapti bu telefon? Shundoq buni cho'ntagingizga solib qo'ysangiz yoki bundoq qilib turib quloqqa shundoq tutsangiz, mana bunaqa distansiyadan bemalol gaplari eshitiladi. Bilasizlar, bu telefonlar засекречен ochadi, ovoz baland, русский текст da bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsa, ko'pchilik bunaqa telefonlarni 70-80 dollar sotayotgan ekan. Biza bu telefonlarni sizlarga 61 dollardan qilib beramiz. Bizada, bilasizlar, nomer yoqish, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatlari ham bor. 61 dollarga manimcha bundan yaxshi telefon ololmasanglar kerak. Bizani manzil Sergeli moshina bozori, 52 blok, 15 do'kondamiz. Do'konga shundoq kelasizlar, nomer yoqish, hamma ishlarni сразу bitirib beramiz, telefonni bemalol ishlatib ketaverasizlar. Hammanglarni kutib qolamiz.